Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, vatandoshlar. Bizni kuzatib turgan O'zbekiston, Qozog'iston va butun dunyodan kuzatib turgan dehqonlar, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 25-noyabr. Biz ko'chat tayyorlash uchun qalamchalarni olishni boshladik. Hozir sizlarga ko'rsatib o'taman Avatar Now'dagi uzumni va shu 2-3 kun ichida qalamchalar olinib Toshkentga ham jo'natiladi. Toshkentda Dilmurod akamizga jo'natiladi. U akamizga jo'natganimizdan keyin Toshkentga olib borib issiqxonalarda, ya'ni Tbilisida ekilib, mart oyigacha tomirlatib, ko'chat shakliga keltiriladi. O'zbekistonliklar so'raganlarga, O'zbekistondan so'raganlarga Dilmurod akamizni nomerlarini qoldiramiz. Qachonki akamiz bu qalamchalarni olib borib Tbilisiga o'rnatganda mumkin biror oylardan keyin 21 oylar 20 kun yoki bir oylardan keyin borib Toshkentdan video qilib adreslarni beramiz. O'sha Dilmurod akaga chiqib ko'chatlarni zakaz qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Hozir bu tayyorlanayotgan video Tojikistonda Regar shahrida olinyapti. Sizlarga ko'rsatib o'taman. Hozir ozgina qalamcha kerak o'zimizga. Shuni olgani kelgandik. Mana bular mana avatar. Ozgina qolgan. Singillari qolib ketgan. Yani bu qop ketganligi uchun mayiz bo'lib qolgan. Mana shu avatar nav. Hozirgina bu endi vaqti o'tdi. Mayiz bo'lib qoldi. Qalamchalar qanday olinadi? Hozir ko'rsatib o'taman sizlarga. Shu qalamchalar stakanlarga ekiladi, ko'cha shakliga yetkazib, keyin sotuvga chiqariladi. Mana shu razmerda olinadi qalamchalar. Nechtadan buni endi? Hozir bir 30, 35, 40 santimetrgacha ekan qalamchani uzunligi. Buni ichida nechta kurtak bor? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta. Ba'zida 6 ta, ba'zida ko'proq ham. Asosiy 4 ta hisob. Ana shunday qilib kaltaklar olinib, qalamchalarni qanday ko'chat qilinishlarini ham Xudo xolasa hali ko'rsatib o'tamiz. Mana yetdi. O'sha qop ketgan avatar shingillarini ko'rsatishim mumkin bo'ladi. Mana shular ekanda endi bor. Mayiz bo'lib qopti. Mana bu do'stlar, mana Xelloy duvaragi. Bu ham danagi yo'q ichida. Bu hali duvaragi donil maydaroq qo'ygan, bu yomon katta chiroyli bo'ladi bu ham. Ha, bog'larni radini qarang tekisligini. 6ga 6. Endi kundalayiga ham 6, eniga ham 6. Birorta ochiq joyi qolmaydi. Uzoq ekar ekansizlar deydi-da ko'pchilik.